Like, yana. Va biz videoni boshladik. Boya yetimchalar kelib qoldi. Hozir o'rtog'im kelib qoladi. Ma keldi dedi. O'rtoqlar, qalaysizlar? Yugurib keldim. Keldi bu gandoncha. Do'stlar, hazillashdim deya hozir. Hazillashmadim. Nima? O'zimga beraman. O'zimga qoloq. Sovurasan. Qoloq. Qoloq? Ey, qo'shga i osirdingmi? Yo'q. Esa kim osirdi, o'rtoq? Sendan kutmagandim. Cho'choq. Bo'ldi, videoni ol tez. Olyapman-ku. Olyapman. Videoga olmaydi. Videoni ochib tur. Mayli. Bir nima qilib olay. Desam ishonmanglar. Boya videoda yetimchasini qildi. O'rtog'im boya menga nima dedi deymi birinchi qismda? Nima aytaymi? Aytaymi? Hech nima demadi. Chunki u mana bu yuzimni ko'rsatib ol. Bilmadimi? What the fuck? O'rtoq, sen daho, sen daho. Bu kerak emas. Yetimcha! Qayiq! Do'stlar, qayiq yasamadim. Qayiq qayerda bor? Qayig'i deb yoz. Bu yasashni esimdan chiqardim, o yasashni. Mana. Bo'ldi, qayiqqa o'tirib bo'ldi. Endi nimaga almashtiray buni? Ana bu, mana bu qaysi? Nimaga almashtirsam ekan? Almashtir. Mana shu daraxtga almashtir. Zo'r ketadi. Bo'ldi. Men ketdik, obunachilar. Do'stlar, uchar taksi hayotda sekin yuradi, lekin bizning taksimiz yo'lga. Yo, muzlar. To'xtan, o'rtoq. Qilib qo'ydi. Qayerga borish kerak? Qayerga? Qanaqa qilib yuritadi buni? Ha, bo'ldi, mana. Boryapmiz. Endi ko'z otib yuborak bitta. Ana u ko'z. Qayerga ketdi? Ko'rmay qoldim. Ko'rmay qoldim. Qayerga ketdi? Hozir mana o'rtog'im keldi. Ol videoni. Ya, nima qilyapsan? Endi nimalar qilib tashlading sen? Ha, endi ko'zlar qayerga ketdi endi? Men hammasini yo'qotib tashladim. Ha, bo'ldi, mana daraxt. Do'stlar, yotoqni almashtiring. Yo'q. Nima bu do'stlar, mana boyagi yetimchani yana bitta kattasi keldi. Yo'q. Bola, Ender Dragonni zabt et. Uy, uchamiz. Faqat muzda yurish kerak. Mana bu uchishni bilmaysan, mel itiradi, nima? Ya, men sakrashni bosaman, sen esa uni. Uy, ana bo'ldi. Tiqding. Nima qildi? Ko'tingga. Sen qo'yoq. O'tgan qismda Ender Dragon yonida bo'lamiz, qarab turinglar. Hozir tulkilar o'yinga tulkilar qachon qo'shildi deymi? Hozir nima tulki? Serios? Bu bizga tegami? Tegolmaydi ekan. Nima qilyapti u jinni? Qachga? Uzoqlashib ketdi. Voy, nima qildi? Bo'ldi, uchinchi qismda qarab turinglar. Ender Dragonning yonida bo'lamiz. Uchinchi qism emas, hali mana shu qismda. Uchinchi qismda bo'laversin. Bo'lmasa bu zo'r bo'lmaydi-da. Uchinchi qismga. Yo'llarni qayoqqa ketdi u? Like bosib qo'yinglar. Like bos! Obuna bo'l! Sen haligacha like bosmading, obuna ham bo'lmading. Topdim! Qani? Kirib, ko'tingga tiqding. Lekin Nimani topding? ko'tingni. Ana u narsani ishlat, Ender Pearl deydimi, nima edi? Endir ko'z. Ah. Kirdimi? Qishloq topdingmi? Oh, qani? Men dahoman. O, ana golemmi? Golemni ur, golemni. Golemni. Birinchi bo'lib golemni urib yuboraylik bitta, to'g'rimi? Yo'q. Nega? Assa qo'shiq aytib ber. Uy a i uy a i deb. Unaqa emas, ey. Voy, faqat pastga tush. Pastga tush. Kovlaymiz, kovlaymiz. Qani, chet ishlaydimi? Voy, o'rtoq qayerga? Mayli, o'ynab turaman o'zim. Mayli. Kovlash kerakmi? Shunda? Mayli, kovlaymiz. Birinchi bo'lib. Mayli, ana nastroyga, pastroyga kiramiz. Chetni yoqib yuboraylik. O'rtog'im bilmaydi. Uha, obunachilar, men dahoman, daho. Chetni yoqamiz. Chet qayerda qoldi endi chet? Chet qayerda qoldi? Chet qayerda qoldi? La'nati chet. Bir narsa bir joyda bor edi. Hozir uni yuradiganini ham o'zgartiraman, nimadan unday yuradiganga keyin shoxjon keladi. Chetni nega yoqding dedi. Qarab turinglar, asl ismi Shohjahon. Yuzi esa yuzi maymun. Yuzi maymun, terisi esa maymundan. Bo'ldi, chet ishlamas ekan. Undan ko'ra ana u narsani ham. Uy. Qargohda bordimi? Bor. Faqat o'zimga tushma, o'zimga tushma. Bo'ldim. Totemam bor ekan, yaxshiyam. Bo'ldi, Shohjahon qo'limda olib qo'ydi darrov. Yaxshiyam totem bor ekan. La'nati, nima qilding? O'zingga olasan. O'rtoq boyagi ko'layotgan. Sen qani? Obunachilar, uchinchi qismga Yo'q. bo'laversin. Yo'q. Sabab. Yo'q sabab. Ana bo'ldi, ana ko'layotgan joying qani? Bo'ldi, kel, kel. Biz boyadan beri nimaga video olyapmiz? Qara. Nima? What the hell? U ha ha ha. Men Ender portalni ko'rmagandim. Senchi? Ko'rdim. Aytmagandim. Yaramas. Sen meni. Seni o'ldirib qo'yaman bir. Ishda kelib. Sakradish. Bu yil sakramayman. Nega? Xafa bo'ldim. To'g'ri. Ana bu nima? Ender ko'zmi? Debdi. Yo'q. Bo'ldi, men o'ynamayman. Ne? Aytaymi? Sog' bo'l. Aytaymi? Ha. Voy. Nima qilding? O'ldir. Ko'ting. Agar o'rtog'im menga telefon berib tursa, o'ynatsa, like bosasizlar, bo'lmasa bosmanglar, iltimos. Agar bersa bosasizlar, tushundinglarmi? Berib tur. Yo'q. Bo'ldi, bosmanglar. Ma. Ber, ber. Ha, o'zini qo'lida olyapti. Voy, beray. Yo'q, endi o'ynab bo'lay. Hamma ko'laymi? Qo'limda totem bor va golden apple. Apple. O'rtoq. Skining bo'lmaydi-ku. Nimaga so'k? Skin. Steve deyapti. Herobrine skinni qo'y. Ochib tur, men ham o'tiray. Hozir men hozirda Ender Dragonni zabt etgandan keyin video olinmasligi mumkin. Sizlar like bosmaysizlar. Yo, negr bo'ldi. Ey, negr bo'ldi, tez like bosinglar. Negr bo'ldi. Negr? Nima uni? Meni obunachilarim negr emas ekan bu. Nima deyapsan? Do'stlar, kirdik kerakli joyga. Maslahatim. Yo, bu do'stlar, bu yerdan qochaymi? Portalga kirsa nima bo'ladi o'zi? Portal yo'q-ku bu yerda. Ana portal bor edi-ku bitta. Qara. Ender Dragonni o'ldirgandan keyin chiqadi. Voy, qochish kerak. Yo, negr. Negr. Negr obunachilar. Давай, ket. Voy, yo'tovni bosyapmiz. La'nati. Chet ishlatib orqaga qaytib bo'lmaydi. O'rtoqlar, sizlardan uzr. Chunki Shohjahon hozir tualetga ketdi. Shohjahon. Qayting. Hatto meni kechirib qo'yasan, o'rtoq. Ey, nima bo'ldi? Nima? Ender Dragon urdi. Nega uryapti? Nega deymi? Ender ko'z qolmadi. Ha, ketdim orqaga. Men yutdim Minecraftni. Yes! Men Minecraftni oxirigacha yutdim. Hazillashdim. O'rtoqlar, bo'pti. Hozir bitta zombi mutantni, mutant emas, mutantni o'ldirib olmaydi. Xayr do'stlar, O'zi kech ham tushibdi. Xayr, obunachilar. Biz Ender Dragonni mana bunday qildik. Bittasi tushadi, orqasidan men. Tamam. Ko'shni ustiga chiqib qolding. Keyingi videoda biz arilarni iniga kiramiz. Ko'raman. To'g'rimi? Kim? Mana bitta Shohjahon degan bola. Ha. Ismi Shohjahon, adash ikkisi, adash. Vaydruzini ham ismi Shohjahon, Shohjahon, xon, xon, xon. Shohjahon, xon, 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 xon. Do'stlar, men videoni qanday tugatishni bildim. Mana nimaga? Nimaga? Qanaqasiga? Mening totemim ishladi-ku va qanday o'ldim? Va meni zombi urdi. Do'stlar, hazillashdim. Do'stlar, video tugadi.